Ajoyib novvoyxonaga kelib qoldik. Ana yangi yopuvchi ham kelib qolibdi. Oybekjon degan mana shogirdimiz nonlarni yopish bilan ovora. Mana shunaqa qilib nonlarni yopishtiryapti, chiroyli qilib. Mana. Zo'r. Yo'q, yo'q, yo'q. Chaqishmabdi. Ana. Yopaver shunday. Молодец, barakalla. Mana yasalgan nonlar bor bu yerda. Yaxshi, ancha o'sish bor do'stimizda. Qo'y, lekin. Mana bu tandirdagisini o'zi bo'ldi shu. Yordamchilar bilan. Hı? Hı? Hı, qilmayapti. Mana shu narigi tomon yuring. Mana. Mahoratlarni qarang. Terib yotyapti. Zo'r. Mana uzilgan nonlari. San'at asari bu, san'at asari. Ha, san'at asari ekan bu. Oybekjon Kenjaboyevmi, Tojiboyevmi? Kenjaboyev asarlaridan namunalar.